Ey, Mo'minjon, 6 payt chekaverdi, tinchlikmi-ku? Sevgan qizim adasi bermayapti. Nimaga bermaydi? Damaschiga berarmish. A u damaschilar qancha ham topardi. Ya to'g'ri, ja ko'p ham topmaydi Mo'minjon o'zi. Hattak normal. Yangi bozor, Cholguzar, Jahon bozorida mo'torasiz uka. Behijolat chiqsangiz bo'ldi. Ko'p emas to'g'ri. Sizlar sohanglar normal, ну Damas shuni topadi uka. Gazingiz bosa oling. Damas haydaymi endi? San'atkormi bu aka? Ya qanaqa san'atkor? Damaschi bu. O'zi qo'riqchisi bilan yuryapti. Damaschidan boshqarib bo'lmay qoldi. Assalomu alaykum O'tkir Assalomu Shodmonov. alaykum. Siz bloger edingiz. Damaschilikka qanday o'tib ketdingiz? Endi damaschilikka hamma xohlasa xohlamasa o'tyapti. Muallimchi ham damaschi bo'lyapti, boshqasi. Hamma kasb o'zi Damasga ura ura boshlandida. Endi bu endi asosiy topish tutishimiz Damasdan bo'lib qoldi. Bloger chetda bo'lib turibdi, chay puli. Bunda lekin asosiy pul shu yoqda. Endi Damas bu o'zgacha dunyo. Damas bu Malibu nima u? Malibuga 4 ta odam ketadi yo 3 ta odam ketadi. A Damasga 7 ta odam, 8 ta odam orzu qilgan odam Damasga minaman deb yotibdi. Sizday bo'lish uchun nimalar qilishimiz kerak? Damaschi bo'lish kerak. Bo'ldi, boshqa haligi yo'li yo'q. Damaschi mana qo'lim charchab ham ketmang. Olib qo'ying mana da. Damaschilar shunaqa bo'ladi. Mana bitta bir og'iz so'zi. Bo'pti, men charchamanglar, salomat bo'linglar, men yangi bozor qatnashim kerak. Sog' bo'linglar. Nasib qilsin bizga ham. E, Yangi bozor deydimi? Damaschilar ehtiyotlar. Blogerlar o'sha hujumga o'tyapti. Voy! Damas to'la ko'chasi.